qizlar nima unaqasizlar? Sartor aka, ovqatga traylangan boringlu. Katukka boramiz. Ey yo'q. Kinoga. Parkka o'tamiz. Ey yo'q. Ha, qayerga o'tamiz unda? Men qaytaman, mana baqirmas menga. Baqirmayman o'zing. Sartor aka, meni yaxshi ko'rasiz? Konechno. Nimaga yaxshi ko'rasiz? Chiroylisan. Agar xunob bo'lganimni yaxshi ko'rardingiz? Yo'q. Nimaga yo'q? Xunu bo'lganingni yaxshi ko'rmasdim, tanishmasdim sen bilan. Voy, siz deyman, faqat chiroyliligim uchun tanishgansiz men bilan. Yo'q, mana chiroyligingni yaxshi ko'rib qolib, keyin xarakteringni bilganman. Hozir xarakteringdan ham chiroyliging ham yo'qadi. Yo'q, siz men chiroyim uchun gaplashyapsiz va chiroyim uchun yaxshi ko'rgansiz. Deysiz, men yaxshi ko'rmaysiz. Bo'ldi, bildim o'zim. Jon botmasin. Qon nimasi, bu nima yilik? Ana shunaqa deyishingni bilib turib, sen uchun zo'r narsa olib qo'ydim. Nima oldingiz? Bellissimo pizzada, xullas, Mittvayla bilan hamkorlikda yangi set pepperoni, danar pizza, mana bunaqa tovuqli poppers'larni hammasini 129 emas 99 mingga berishotgan. Nima deyapti? 30% chegirma kavuch. Men pizza xushini bilib zakaz qildingiz-a? Yo'q.